Assalomu alaykum, Sherzod aka. Hormanglar, ishlar bilan yaxshimisizlar? Mana siz meni bu qiz Sumayya qizim uchun bizni Volgograddan chaqirib olgan edingiz. Shu qizimning operatsiyasiga qo'lingizdan kelgancha yordam berib o'z hissangizni obunachilaringiz bilan qo'lingizdan kelgancha yordam berdingiz. Men bundan minnatdorman. Mana bizni Moskvaga chaqirib, qo'limizdan kelgancha harakat qilib, izimizdan kelib, ketib, doktorlar bilmaymiz. Shu qizim operatsiya bo'lishi uchun yugurib yelib yordam berganingiz uchun minnatdorman. Meni qo'limdan 8 oydan beri operatsiya qildirish kelmagandi. Siz mana 20 kun ichida qizimni operatsiyalarini obunachilaringiz bilan birgalikda o'tkazib berganingiz uchun, kimki menga yordam berib, shu qizim uchun yordam berib duoda bo'lgan bo'lsa, hammalaringizga mingdan ming rahmat. 30 avgust kuni qizimning operatsiyasi bo'lib o'tdi. Mana bugun 2 sentyabr. Qizimga yana ehson qilib kiyim kechaklar olib keldi kecha Sherzod aka obunachilarim tarafidan deb. Mingdan ming rahmat hammalaringizga. Sunnatlarin bajarib